mavjud qarshi tumani tadbirkorlari va fermerlardan iborat delegatsiya toshkent viloyatining parkent tumanida bo'lishdi ko'zlangan maqsad sanoat va qishloq xo'jaligi hamda boshqa sohalarda keng hamkorlikni yo'lga qo'yish o'zaro tajriba almashishdan iborat qarshi <görsy> tumanidan tajriba almashish malaka oshirish maqsadida kelgan tadbirkorlar parkent tumanining yetakchi tadbirkorlari faoliyati bilan yaqindan tanishdi yaponiya va o'zbekiston hamkorligida tashkil etilgan yirik loyihalardan biri bo'lgan ushbu korxonada meva va sabzavotlar maxsus usulda quritilib yaponiyaga eksport qilinadi bu o'rganish faqat bir tomonlama emas albatta parkent tumanini faollariga tadbirkorlari uchun ham samarali bo'ldi chunki uh, biz ham qarshi tumanida amalga oshirayotgan ishlar bilan o'zaro tajriba almashdik qarshi tumanini tadbirkorlari meva sabzavotni qayta ishlashga qishloq xo'jaligi mahsulotini qayta ishlashga ayniqsa shu chorvachilik mahsulotlarini qayta ishlashga ko'proq qiziqish bildirishdi albatta bizada tashkil etilgan shu korxonalar bilan tanishdim navbatdagi manzil manzarali daraxtlar asosan turli xildagi archa ko'chatlari yetishtirilayotgan korxona bo'ldi hozir yuqori chiqchiq tumanida tadbirkorlik subyektlari yangi innovatsion loyihalar bilan tanishdik shu bilan birgalikda hozir parkent tumanidagi manzarali ko'chatlar yetishtiradigan korxonada turibmiz bu yoqda bir boshqacha taassurotga ega bo'ldik toshkent viloyati tajribasida shu narsani o'rgan amin bo'ldimki shu har bir o'sha jarayonini agronom nazoratda bo'lishi mutaxassis nazoratda bo'lishi o'sha natijadorlikni keltirib chiqarar ekan bizni tumanimizda o'sish nuqtasi etib demak bog'dorchilik sabzavotchilik yo'nalishini tanlab olganmiz issiqxona yo'nalishini besh yuz gektar nasaf hududida bog'imizni mana shunaqa tadbirkorlarga ikki yuz gektarini berganmiz hozir yana uch yuz gektarini tashabbuskorlar bilan birgalikda ishlayapmiz mana shu toshkent viloyatidagi ko'rgan tajribamiz bizga qo'l keladi bu narsada qarshi tumani tabiatini hisobga olib hamda aholisi ehtiyojlaridan kelib chiqib tadbirkorlar va mutasaddilar talabiga ko'ra parkent tumanidagi sutni qayta ishlash korxonasiga ham borildi tadbirkorlar bunday korxona tashkil etishda ishlatiladigan sifatli arzon uskunalarni tanlash xarid qilish tayyor mahsulotni samarali sotish qolaversa ishchilarga yetarlicha sharoit yaratish bo'yicha o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar qarshi tumani tadbirkorlari parkent tumanidagi turizm obyektlarini ham borib ko'rdi xizmat ko'rsatish sohasida ham parkentlik tadbirkorlardan o'rnak olish ularning tajribasini o'rganish bo'yicha rejalar belgilab olindi